Bugün biz sizler bilen 7. ve sınıf okuçları Abdüğafur ve Men Salih'i Adabiyat Fanı ve Biyologiyanın İntegrasiyasının makalları bilen tarifleyiniz. Ayolun canı 40 da boladı. Ayol hücresi kupayı uçuk soklanadı. Yaxşıdan, bakalar yamandan dağ. Sağlam insanda sağlam hücreler şekillenedir. Açıqdır, zahar ilan. Hücreler üstü tanımsız işlesek, ilan zahra bilen insan nerf hücresi sistemasını davalış demektir. Soxsanda sog'lom aql. Aristotel aytganidek, insonning ikkita baxti bor. Biri uning sog'lig'i, ikkinchisi esa go'zalligidir. Suluq oyoqdan urar, issiq boshdan. Insonda nerv sistemasi shamollashdan xoli bo'lsa, organizmda metabolizm jarayoni joyida bo'ladi. Danagidan mag'zi shirin. Ota-onalar hujayralari sog'lom bo'lsa, farzandning hujayralari sog'lom va chiroyli shakllanadi. Sog' yurak, tog' yurak. Insonning organizmi sog'lom bo'lsa, organizmi motor sifatida tinimsiz ishlaydi. Ertalabki nonushtang shohona bo'lsin, peshingi taoming do'stingga ulash, kechki taomingni dushmaningga ber. To'g'ri ovqatlanish inson organizmi mexanizmini to'g'ri ishlashiga sabab bo'ladi. Bu esa inson organizmi uchun zararli bo'lgan kasalliklarni tirishiga yo'l qo'ymaydi. Yashirin dardga davo yo'q. Tanamiz bizni yashirin signal sistemamiz, bu bizni ichimizda bo'layotgan fiziologik jarayonlarni tashqi tomonlama, ya'ni morfologik tomondan bildirib qo'yadi. Kasalni bekitsang, ismasi oshkor qiladi. Hujayralarning davosi hujayralarning o'zidir. Keling, hujayralarni davolashni hujayralarning o'ziga qo'yib beraylik. Yomon so'z egasiga qaytadi. Inson bosh miyasi shu darajada murakkab tuzilganki, uni qanday oziqlantirsak, shunday rivojlanadi. Hurmatli kuzatuvchilar, fikr va mulohazalaringizni 133-idum hayotida kutib qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.